muhaciratda yaşayotgan barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Sharq Turkiston sürgündü hökuməti televiziyasının xəbərlər proqrammasını görüşünlərini qızğın qarşı alırıq. Avam palata əzası Chris Smith Xitayning savdo imtiyozini bekor qilish qonun loyihasini o'tirg'a qo'ydi. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi bilan bog'lanishli bir shirkat Amerikaning eng muhim xabar kanallariga yordam beradi ekan. Xitoy Washingtonning Amerikaning texnikasini Huawei'ga setishni cheklash uchun texnik kuchli harakat qildiganligiga aloqador doklatiga qarshilik ko'rsatdi. Tunda tafsiliy mazmunlarini diqqatingizga sunamiz. Breitbart xabar to'rining 30 yanvar kunidagi xabariga qaraganda, Avam palata a'zosi Chris Smith seshanba kuni Xitoyning Amerikadagi savdo imtiyozini kishilik huquqni dafsanda qilish qilmishini tuzitishga munosabatli qilgan qonun loyihasini o'tirg'a qo'yib, kommunistik hukumatdan jazo lagerlarini taqash, siyosiy mahbuslarning a'zolarini yig'ib olish qilmishini to'xtatish, Amerikadagi iqtisodiy josuslikqa xotim berishni talab qildi. Smith bayonotida bu qonun loyihasi orqali Xitoyning o'qituvchilarning ovozini o'chirish, Xitoy bo'lmagan millatlarga irqiy qirg'inchilik yurgizishgacha uzun inson haqlari dafsanchiligiga Washingtonning ruxsat qilmasligini maqsad qilganligini ta'kidladi. Bu qonun loyihasi Xitoyning 2001-yili Dunyo savdo tashkilotiga kirgandan keyin shartsiz Amerika bozorlariga tamoman erishishiga qarata o'zgartish olib berishni nishon qiladi ekan. O'tgan yarim yilda emgakni qalayimqon ishlatish andisi Xitoy ishg'ol qilib olgan Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq va Qirg'iz qatorliq Turkiya xalqlariga qaratilgan irqiy qirg'inchilikqa bo'lgan to'nishning kun sayin eshishiga ergishib kuchaydi. Avam palata a'zosi Smith seshanba kuni 1994-yili Amerikaning sobiq prezidenti Bill Clinton Xitoy bilan bo'lgan savdoni kishilik huquqdan ayirib o'tgandan buyon Xitoy Kompartiyasi iqtisodiy kuchga aylanib, Amerikaning xizmat va bilim mulk huquqini o'g'irladi. Biz prezident Clintonning dahshatli xatoligini tuzatishimiz va kishilik huquqning konkret ilgarilishiga bog'liq bo'lgan normal savdo munosabatini har yili yanglab, Clintondan burunqi qoidaga qaytishimiz kerak dedi. Tom Cotton, J.D. Vance, Rick Scott, Ted Buss qatorliq 4 nafar kengash palata a'zosi oldingi hafta parlamentning yuqori palatasida o'xshib ketadigan Xitoy savdo munosabati qonunini o'tirg'a qo'ygan edi. Xitoyning Uyg'urlarga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi bilan bog'lanishli bir shirkat Amerikaning eng muhim xabar kanallariga yordam bergan. Kundalik chaqiruvchi xabar kanalining 30 yanvar kunidagi xabarda aytilishicha, kundalik chaqiruvchi xabar kanalining tekshirishiga asoslanganda Xitoyning irqiy qirg'inchiligi bilan bog'lanishli Xitoy texnika va elektronlik tijorat shirkatining agashkichilari ko'p, hatto dunyo siyosatchilari ko'p o'qiydigan nurg'ulg'an manbalardan xabar yig'ib chiqaradigan bir xabar kanalini qo'llaydi ekan. Dokladdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy cho'ng shirkati Alibabaning chiroy tunish texnikasiga ega ikki shirkat bilan munosabati bor bo'lib, bu ikki shirkat ishlab chiqargan kameralar Xitoyning Uyg'urlarning yuzini tunish uchun ishlatiladigan bo'lib, Alibaba, Axios va Semafor qatorliq boshqa setish nuqtalarini o'z ichiga oladigan Washingtonning qarorini chiqaradiganlarga yetib boradigan ta'sir kuchi kuchli nashriyotlarni qo'llaydi ekan. Semaforning prinsipal xabari dushanba kuni olg'uchilarga o'zini Alibabaning qo'llaydiganligini ifodaladi. Semaforni qurg'uvchilar 2022-yili kun sayin ortayotgan dunyoviy tomoshabinlarni axborot suzukligi bilan ta'minlash uchun setish nuqtasini qurib chiqqan. Xabarlardagi haqiqat, ishonch, bexatarlik va sog'lomlikning buzilishiga qarshi turishni maqsad qilgan va atalmish Axios huquq qonun loyihasida tuzilgan prinsiplarga amal qiladiganligi to'g'risida va'da bergan Axios Alibabaning Snakepack'ning 2023-yili 19 yanvar nashrini qo'llashiga yo'l qo'ydi. Kundalik chaqiruvchining xabariga qaraganda, Axios Snakepack'ning ilgirki yangilanishimi Alibabaning qo'llashiga erishgan. Alibaba yana Amerika Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi bilan bog'lanishliq deb qora tizimlikka tizgan ikki chiroy tunish texnikasi shirkati Magvi va Sinistayim shirkatlariga 2017-yildan 2019-yilgacha bo'lgan aralıqda mablag' saqlagan va pay chekini saqlagan. Bloomberg xabarlariga qaraganda, Xitoy Kompartiyasi 2019-yili Alibabada rasmiy vakil turg'izgan. Punch Bowl xabarlari mazmunini bevosita siyosat belgilaguvchilarga markazlashtirgan bo'lib, Alibaba ta'minlagan 2022-yili 4-oydagi nurg'ulg'an xabarlarda Alibabani Amerika shirkatlarini 1 milliarddan ortiq Xitoy iste'molchilar bilan bog'lagan Amerika savdosining o'sishidagi kuchli motor deb tashviq qilgan e'lonlar bor. Alibaba kundalik xabarlari gazetining 2021-yili 9-oydagi attiganlik doklatining 4 sonini tashviq qilgan
va yana 2021 yılı 10 ayning 1 kuni yana bir qatim tashviq qilgan. Bu gazetlarda Amerikalik shirkatlarning tijoratini taraqqiy qildirishdagi ko'plagan Alibaba e'lonlari yer olgan. 2020 yılı Atlantik okean xabarlari Xitoy elektronlik savdo bozoriga bog'langan Amerika savdogarlarining umidvorligini oshiradigan maqola e'lon qilgan. Undan boshqa Bloomberg va Politico mo Alibaba qo'llagan maqolalarni e'lon qilgan. Qandaqla bo'lmasin, Amerika axborot vositalari Alibabaning mablag'ini uzun vaqt qabul qilgan. Xitoyning davlat bexatarlik va axborot qonuni Xitoy shirkatlaridan uchur talabiga bo'ysunishni talab qilishi kerak. Xitoy Washingtonning Amerika texnikasini Huawei'ga setishini cheklash uchun texnik kuchli harakat qo'llanadiganligiga aloqador dokladga qarshilik ko'rsatdi. CNN savdo xabar to'rining 31 yanvar kunidagi xabariga qaraganda, pul muomala vaqt kezdi Amerika savdo ministrligining hech qanday shirkatlarga Amerikaning texnikasini Huawei shirkatiga eksport qilishiga ijozat bermaydiganligini xabar qilgan edi. Undan boshqa Bloomberg xabarlari amaldorlarning Amerika ta'minlash zanjirining Huawei bilan bo'lgan aloqasini uzishga uringanligini, ammo texnik qaror qilmaganligini uqtirgan. Washington Xitoyning fan texnika magnatini davomli ching tutganlikdan Huawei'ning dunyoning eng chong iqtisodi bilan bo'lgan munosabati yaqinqi yillardan buyon allaqachon uzilib qolgan. Amerika amaldorlari Huawei'ning Amerikaning davlat bexatarligiga xatar ilib keladiganligini o'tirg'a qo'ygan. 2019 yılı Washington bu şirketni Amerikaning ijozati bo'lmagan belgili qurilishlarning eksportini cheklaydigan o'rin tizimligiga qo'shgan. Keyingi yili Amerika cheklash doirasini kengaytirib, Amerika texnikasini qo'llanadigan o'zak ta'minlash zanjiri bilan bo'lgan munosabatini uzgan. Xitoy diplomatiya ministrligining bayonotchisi Maoning seshanba kuni o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoyning bundan qattiq andish qilayotganligini, ishning taraqqiyotini kuzatadiganligini, Xitoyning Amerikaning davlat bexatarligi, davlat huquqidan qalaymqon foydalanish va Xitoy shirkatlarini nomuvofiq bostirish hukmini umumlashtirishiga qat'iy qarshi turadiganligini, Beijingning Xitoy shirkatlarining manfaatini qo'g'daydiganligini aytgan. Huawei'ning bosh ijroiya amaldori shirkatning sonliq ma'lumotini Xitoyga topshirib bermaydiganligini aytdi. G'arb bexatarlik mutaxassislari bo'lsa, Xitoyning davlat bexatarlik va axborot qonunining Xitoy shirkatlaridan uchur talabiga bo'ysunishni talab qilish kerakligini aytdi. O'rtadagi reallik tartishmasiz bir holda ekan, masalani to'g'ri nuqtadan kuzatish qobiliyati bo'lmagan birining yana kelib mansubiyatlanmagandimi, navbatda milliy irodaga vakil bo'lib turishda barmoq bilan ko'rsatishga bo'lg'idek bir qurilmaga hurmat ko'rsatish tuyg'usi bo'lmagan birining besh hukumat ma'qulga keldi, oltinchisi bosh tortdi. Bundaq ketaversa, xalq buni e'tirof qilmaydi. E'tirofga erishish uchun beshining oltinchisi bo'lishi, bizning nazoratimiz ostiga kirish kerak jumlasini qurishning o'zila buning isloh xarakterli ish emas, suyuqlantirishdan keyingi, yana kelib necha yildan beri ichidan kirsiz yaratib chuvish amalga oshmagandan keyingi yana bir qatimliq tashqi mudofaa deyishdan boshqacha tushunish mumkin bo'lmaydi. Chunki qora oq qora qilinib suyuqlantirilgan bir paytda qora qilingan oqning qoraliqini yoki bo'lmasa oq qilingan qoraning oqligini qubullantirishga majbur qilib qistashdan ortiq suiqasd va nacharlik bo'lmaydi. Bo'libmi xalq nazarida amaliy faoliyat qilayotganligi kunda degidek ko'rinib turayotgan bir tashkilotni yana kelib atalmish besh hukumat otliqlar bilan bo'lgan tartishmasi hech kun tartibda bo'lmagan bir vaqtda atay bu temani ko'tarib chiqib ishni surgunda hukumatdan boshlash kerak deganlikning ma'nosi ichidan o'rib to'z solmaganni teshidan chumoq so'qib bo'lib o'tish kerak degandan jiq farqi yo'q iddia bo'lib qoladi. Navbatdagidek xalqaro sahnalarda aktiv faoliyatda bo'layotgan, mundaqcha aytganda bir bilan ishlab ketayotgan, yana kelib ideologiyasi sog'lom ravishda ketayotgan bir mezgilda bundaq bir urinishni bozorga solishning tashkilotning mexanizmini sirtdan cho'moq so'qib cho'qib o'tish, hamjotlarga tayangan sistema otliq qutanga sulab buzib qardan chiqarish urinishidan boshqa ma'nosi bor degili bo'lmaydi. Chunki mazkur siyosiy vankampirlarning mavjud surgunda hukumatni harmonlashtirish ideyasining hamda atalmish besh hukumat bilan birlashtirgandan keyingi o'tirg'a qo'ygan modelining mavjud surgunda hukumatning navbatdagi tashkiliy qurilmasi va mexanizmisidanmi a'lo bo'lmaganligi, aksicha tayin yo'q bahonalarga asoslanayotganligi o'z izohatlaridan ma'lum. Shundaqla bundoq hamjotga tayinib olib bapirishib yurishning navbatda qo'ldan kelishicha o'z ishini qilib ketayotgan hukumatning mexanizmisini buzib o'tish, ichida xizmat qilib ketayotgan a'zolarning umumyuzlik xizmat tartibi va funksiyalarini qayta xizmat taqsimoti shakllantirish orqali ostin-ustin qilib avar qilish ekanligi ularning o'z bayonidami ma'lum bo'lib turadi. Yig'ib aytganda, navbatdagi amaliy talab taqozo xalq orasidagi aqliy va moddiy kuchlarni to'plab, ideologiyalik va tashkiliy sog'lomlikni birinchi o'ringa qo'yib kelayotgan mavjud surgunda hukumatni
yanımı dinamik halga keltirish, chingitish va cho'ngaytish aqlanlik bo'layotganda bir uchun muan kempircha zihniyatlarning chiqib ta'tir muqam to'lab yurishi, xalq, sistema qatorliq suiiste'molga ochiq huquqlarni kelmas urg'ulab turib, haqiqiy ma'nodagi siyosiy qurilmadan bakrak siyosiy qo'ton yasab chiqish propagandasini bozorga selish qilayotganlarning bir turlik siyosiy fitnaga ul selish, tili boshqa, dili boshqa g'arazlar uchun yo'l hozirlash ekanligini ko'rsatib berdi. Burhan Muhammadning Siyosat to'qmishining Van Kempirlari nima deydi nomli maqolasidan ilindi. Davomini keyingi xabarlarimizda izchil anlatamiz. Hurmatli ko'ruvchilar, biz uchun vaqt ayirganinglarga ko'p rahmat. Kelar qitimqi programmamiz ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.